Assalomu alaykum, hurmatli YouTube ishqibozlari, qadrdon kuzatuvchilar, To'fa MDF eshiklari kanalimiz kuzatuvchilari. Navbatdagi eshigimiz Farg'ona viloyati Quva tumani Akbarobodga o'rnatildi. Juda ham sifatli holatda bo'ldi. Uchtadan qalin oshmashlari, rezinkalari bilan, ichlari ham сосна рейка laridan, горячий пресс larda bo'lgan. Ko'rishlar mumkin. Bizda 500 ming, 300 ming, 800 minglik eshiklar bo'lmaydi. 1,5 million, 2 million atrofidagi eshiklar bo'ladi, faqat sifatlisi bo'ladi. Uzoq yillar ishlataman degan akalarimiz bemalol bog'lanishlari mumkin. Andijon, Namangan, Farg'ona viloyatlari, Toshkent viloyatlari bo'ylab, Toshkent tumanlari bo'ylab yetkazish, o'rnatish xizmatlarimiz bo'lyapti. Eshigimiz narxi 1 million 600 ming, 1 million 800 mingligi ham bor, 2,5 millionligi ham bor, har xili bor, kataloglarimiz bor. Telefon raqamlari pastga yozib qoldirib qo'yamiz. Aytib o'tib ketamiz. 94 kod bilan 449 40 49 raqamda Telegram, WhatsApp, Imo ishlab turibdi. Bemalol bog'lanishlar mumkin. Uzoq yaqindagi akalarimiz sifatli holatda o'rnatib beramiz. Kanalimizga a'zo bo'lib, bittadan like bosib qo'yasizlar. Qolgan videolarimiz yana kanalimizda bor, bemalol o'tib ko'rishinglar mumkin. Крашеный original sifatli eshiklar ham tayyorlab o'rnatganmiz. Toshkentga, Andijonga, Namanganga, hamma joyga o'rnatgan videolarimiz bor. Kuzatishda davom etasizlar, akalar. Hammalaringga rahmat, sog' bo'linglar.